Bo'ldi. Zerikdim. Xudo haqqi zerikdim borku. Jonimga tegdi, xudo haqqi. Navbatda turaman, uxlamayman. Boraman, keyin kira qilaman. Charchab yana uyga o'tiraman. Boraman, mashinani qo'yaman. Qachon gazlar ochilsa, keyin ishlayman. Nima qilasan? Mashina olib borib qo'yasanmi? Olib borib qo'yasan, ha? Ha. Keyin uydagilarning ertasi kuni och qolsin. Zo'r-ku, ha? Nima, san hozir mana bu yerda uxlamasdan ochatga turib, borib yana ustiga usta kira qilganingni nima uydagilaring bilmaydi deb o'ylaysanmi? Bilmaydi deb o'ylaysanmi? Uyga borasan, shu o'g'lim, shu erim kelibdi. Ko'chadagi muammolar o'ziga o'zi yetarli. Hammasini bilib turibmiz. Yana yuziga biza xumrayib turamizmi qo'lidagi to'rtta nonni ko'rib? Ha? Yo'q. Yuzingga tabassum bilan qarab turishadi, bilasanmi shuni? O'zi ko'chadagi muammolar yetib ortadi. Hech bo'lmasa uyi tinchligini, uydagilar xursandligini bilsin deydi. Ko'chada bemalol yursin, ishlasin deydi. Ey erkak, o'g'il bola, kerak bo'lsa ochatda ham turasan. Uxlamasdan borib ishlaysan ham, tushundingmi? Tushundingmi? Chunki sen erkaksan. Erkaksan. Agar xohlasang, пожалуйста, hozir bemalol hech kim gapirmaydi. Bor, jinsingni o'zgartir. Но odamlar bir ikki marta ustingdan kulishi mumkin, gapirishi mumkin, bo'ldi, hammani esdan chiqadi keyinchalik. Yurasan. Bu narsa qo'lingdan kelmaydimi? Demak, mana bu yerda o'tir. O'tir, ishlaymiz. Bo'ladi. Xudo xohlasa hammasi zo'r bo'ladi. Sabr qilgin erkak, zo'r bo'ladi.